Salom sizlar bilan. Hammaga salom. Sizlar bilan o'yinlar shaydosi va bugungi videoni boshladik. Bugun Boshlamading. Tugma topamiz. Xo'p, men emas, ukam ham oldimda. Endi u ma'lum bir sabablarga ko'ra kirolmay qoldi. Shuning uchun Men ukam nima? Garang men seni oylikka kattaman. Men sendan yillikka, 2 yillik kattaman. Nima deyolasan, ey? Karochi, tugmalar topamiz. Buni birinchimi? Xo'p, tugmalar qidirishimiz kerak. Men bundan rivojlanib ketgan ancha. Hech nima buzmay mana. Shuning uchun qidirish kerak. Xo'p, bittamikini? 3-chi onunda yomon qiyin ekan. Bittamikini? O'tirib qo'yish kerak. Buni ah, bu tepaga qo'yilmagan ekanda, bilmasam-ku o'chardi. Men top beraymi? Top beraymi? Bilam, ko'ramiz. O'zim ham topa olarman. Daraxtimda ichida. U topdingmi? To'xta ber, top beraman. Men senga. Top beraymi? Yoki top bera olmayman. Top bermayman. Xo'p, daraxt ichida deyapti. 3-chi olonda. Mana ku topdim. Men aytdim-ku. Xo'p, uchinchisida qayerda? Mana bu. Men topdingmi? Men. Ha, bu yerda yo'q. Topsang menga ayt. Ya. Xo'p. Tushundingmi, Joni qani? Topdim. Topdim. Mana chetda, mana tirilgan joyingdan baqirib kelasan, toshdi mana. Qani, hozir to'xta. To'xta, boraman. Kirdim men. Opanida paykoza. Bunda menimcha parkur qilishimiz kerak. Tirilgan joyingni yonboshidagi toshni ichida. Xo'p, parkur qilishimizga to'g'ri keladimi deyman-da, chunki mana ular ko'rib turibsizlar. Xo'p. Ana parkurimiz. Qani? Hoppale. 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 Hoppale, hoppale. Hoppale. Blink. Ha, nima deysan? To'xta. Voy. Bo'ldi. Hoppale, hoppale. Namuncha o'tolmayapman, namuncha o'tish qiyin. Bo'ldi, o'tolaman endi. Qo'lim sal naqulay. Naqulay debman. Noqulay. Namuncha parkur qilishim yomonlashib ketgan. Ko'proq parkur qilib turishim kerak ekan. Kafein. Karochi. O, ana. Qulflayapti mana tentak. Bittanam o'tdik. Ana tugma, mana tugma, mana tugma. Bundami? Bunda ananda ekan. Qayerda? Qaxta. Parkur qilarkansan 4 ta. Qayerdan boshlanar ekan parkur? Bilmayman, endi o'zing topib. Ha, ben topdim. Bunda qidirish kerak endi. Bo'yim yetmaydi-ku yergacha. Suvni ichida bo'lishi Sen mumkin. qanday qilding, ey? Bo'ling yetadi. Tez yugurib borib sakrasang yetadi. Suvni ichida ham bo'lishi mumkin. Shoshmanglar. Olov. Joni. Yo, meni olovim naturalniy olov ekan. Suvni ichida ham yo'q. Joni. Ov. Bu tez-tez. Nima bo'lay? Yordamlash. Xo'p, agar birga ishlaganimizda yordamlashardim. Qanday chiqaman bu yoqqacha? Yugurib chiqasan. Topdim bu yerda ham. Qanday yugurib chiqaman? Ha? Qanday yugurib? Joni. Bo'ldi, 6gacha o'tdi oldim. O'tib ber. Men seni qidirib ko'raman. Mana shularni ochib qo'yish kerak. Ye. Tentak, bu yerdan parkur boshlanmaydi. Shularni o'ynaganimizda biling, o'ynar edik. Tiqilib qoldim. Man короче o'zingga borasan. Seniki bir o'ynab bilmaydigan ekan. Qanday qilding? Xo'p, pastga tush. Suvni ichida bunisini bilaman. Videolarda ko'rdim, qayerga tiqilib qoldim. O'tiravermanmi? O'tiravergan ekanman. Xo'p, tushdik. Videolarda qayerda ko'rsatuvdi? Mana shu yerda ko'rsatuvdimi? Bu yerda yo'q. Bu yerda sunduq. Sunduqning ichida boqam yo'q. Jonim ketyapti, jonim ketyapti. Qayerda? Qayerda? Tezroq topil. Elo, elo, elo. Va, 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 va. Mana. O'zimni pingvinchalarimdan ulgurayda qanday chiqqan, o'xshaganmi yo'qmi? O'zim yasaganim yo'q, lekin o'xshaganmi yo'qmi so'rayapman-da. Bu mod va daptapakmi bilmayman, modmi? Короче, topmoqchi bo'lsanglar, craftingni o'tkazib olinglar. O'sha yerda shop degan joy bor, o'sha yerda modlar bor. Coinlarga to'plab olsanglar bo'ladi. Coin desa 20 tasini video ko'rsatish orqali olsa bo'ladi. Birinchisi 80 ta, keyin 100 ta, keyin 50 ta, keyin berib ketaveradi. Xo'p, olaverasizlar, короче. Olasizlar, olasizlar, olasizlar. Kommentga Johnny bot deb yozib qoldiringlar. Men seni o'zib ketdim. Bular meni obunachilarim. Daraxt ustiga chiqib qilish kerak ekanda. Daraxt ustiga chiqib? Mana yo'l topdim. Ebi, mana tugma. Ye, o'zim bilmagan holda topdim. 8-chisiga keldim. Mana shu yerda yo'l bo'lish. Ana topdim. No. Telefonni ber Johnny. Telefonni ber Johnny. Hozir. Ayam so'rayapti. Hozir. Mana shu joyga video tugadi. Skinga baho berib kommentariyaga yozib ketasizlar. Video tugadi. Bye bye.